Oyijon, sizga shahardan kelin olib kelaman dedim-ku. Mana. Привет, мамуль. Oy, o'zi yaxshi qiz lekin. Bo'pti. Bu satanchangga bitta imkon beramiz, borib ishlari qilsinchi. Oy, спасибо. Rahmat. Guldak kelinda, kelinmisan, kelinda, ko'ryapsiz. Sho'qitmayapsizlarmi? Зай, все хорошо у тебя? Kelin ovqatga chiroyli narsa solibdi. Nima ekan bu bola? Oy, sorry, bitta tirnog'im tushib qolibdi. Tinchlik, ona, ne yig'layapsiz? O'g'lim, bechora kelinimni qara, materialga puli yetmasdan yarmini tiktiribdi, kambag'allik qursin. Yo'q, man shunaqa kaltak emas. O'g'lim, Ha? uyimizdagi oxirgi farishta ham ketib qoldi-yu. Kelin, choyga nimadir soluvmidingiz? Oy, kiprigim tushib qolibdi. O'zi sizda tabiiy nimadir bormi? Uni qo'ying, uy zooparkka o'xshar ekan, hamma hayvon bor. Ha, o'g'lim yaqinda yangisini olib keldi-ku. Uy, qani? Ha, mana. Qaysi gunohlarim uchun shunaqa kelin menga uchragan? Kulmang, cheksiz o'tib ketadi. To'g'ri. Hali shu kerak, kam chekasan. Endi elektron Ha, bo'pti, kelin qilaman, amillading. Rahmat. I, ovqatda jun nima qilyapti? Voy, qoshim tushib qolibdi. Ha, sen satangchani bir tabiiy joying bor. Shoshmay tur. Seni o'g'limga tanishtirgan uy.